zulmet, qorong'u, to'rt devor orasida qolib ketganimning sababi. Aka, yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshi dam oldingmi? Ha? Bu ertalabdan hovlini o'rtasidasan. Tinchlikmi? Yana o'sha gapmi? Aqlingni yig', aziz. Aziz. Ota-onamning ruhini chinqiratmaylik. Iltimos sandan. Yo'q, yaxshi kelsak bunday bo'lmaydi, aka. Axir, o'zingiz aytgansiz-ku, vaqti keladi, vaqti keladi deb. Balkim vaqti kelgandir. Uka, sen unaqa bo'lmasding-ku. Sen uylanganingdan keyin mashaq bo'lga tushding. Qozoningizni boshqa qiling deding. Qildim. Gaz, svet, suv va hokazo hammasini alohida qilamiz deding. Rozi bo'ldim. Endi hovlinimi? Yo'q. Hech qachon. Yo'q, aka. Bilsangiz, uy kichkinasiga qolish kerak. Yana ham sizni o'ylab teng bo'laylik deyapman. Haydab chiqarsam nima bo'lar? Nima deding? Hali haydamoqchimisan? Ha, kerak bo'lsa haydayman ham. Aqlingni yeb qo'yibsan. Sani xotining miyeni zaharlab qo'yibdi. Hammasiga o'sha xotining aybdor. Bizni hamma narsalarimizni ikkiga bo'layotgan ham o'sha xotining bo'ladi. Menga qara, aziz, ko'zingni och. Nima, o'sha xotiningni gapiga kirib, endi hovlini ham ikkiga bo'lmoqchimisan? Menga qarang, aka. Qo'lingni ol. Xotinimga til tekizmang, umuman. Qo'lingni tort. Uka, hammasini o'z quloqlarim bilan eshitib turibman. Senga shu yo'lni ko'rsatayotgan ham xotining bo'ladi. To'g'ri. Uy seni nomingda. Lekin bu uydan bir qadam ham chiqmayman. Bu otamning uyi. Bu uyda meni ham haqqim bor. Ne? Bu yerda haqqim? Hech qanday haqqingiz yo'q bu yerda. Yana ham shuncha kun yashadingiz. Indamadim. Yaxshi ham bilasiz uy mani nomimda. Yo'qol, chiqib ket uyimdan. Nima? Sen meni haydayapsanmi? Iflos. Nonkor. O'z akasini uydan haydaydigan. Maraz. Nima? Hali sen menga qo'l ko'tardingmi? Hali shoshmay tur. Qani pichoq. Pichoq bilan qo'rqitmoqchimisan endi? Ha? Bu ham hali kam. Maraz. Aziz. Nima qo'yding? O'z akangni. Qo'ydim. Aka. Aka. Ko'zingizni oching, aka. Aka. Yo'q. Yo'q, o'lmang, aka. Iltimos. O'z akamni, o'z jigarimni, o'zim qotiliga aylandim. Talashgan yerlarim ham na akamga, na menga qolib ketdi. Negaki men akamni o'ldirdim. O'zim esa umrbod qamoq jazosiga mahkum bo'ldim. Biz qachonlardir o'lib ketamiz. O'rtamizda oqibatlarimizni, mehribonliklarimizni qayta tiklab bo'lmaydi. Ortga qaytarib bo'lmaydi. Qarindosh uruqlar bilan aloqani uzgan jannatga kirmaydi deyilgan. Bu dunyo kumayli, amallab ko'nikib o'tarman. Ammo oxiratda meni nima kutyapti?